Rossiyada do'stini qutqarish uchun suvga sakrab oqib ketgan 8 yoshli Xizr Derbichevning jasadi topildi. Uni minglab odamlar roppa-rosa 8 kun davomida izlashdi. Ingushetiya Respublikasidagi ushbu fojia 15-iyun kuni sodir bo'lgan edi. Ma'lum bo'lishicha, Xizr ikki do'sti bilan Sunja daryosi bo'yida bo'lgan. Bolalardan biri Adam sirpanib suvga tushib ketgan va shoh yoki daraxt ildizlariga ilinib qolgan. Xizr unga yordamga shoshilgan, lekin o'zi oqimga bardosh bera olmay oqib ketgan. Uchinchi bola esa kattalarni yordamga chaqirgan. Shu tariqa Adam qutqarib qolingan. Xizrni minglab odamlar qidirdi. Ular orasida qutqaruvchilar ham, ko'ngillilar va mahalliy aholi ham bor edi. Bundan tashqari Checheniston, Dog'iston, Shimoliy Osetiya, Kabarda-Bolqor, Qorachoy, Cherkasiyadan odamlar kelib, Xizrni qidirish ishlarida faol qatnashdi. Ayrim manbalarda Xizrni qidirish ishlarida 20 mingdan ortiq kishi ishtirok etgani yozildi. Ular suv kechib, kunduzni kunduz, kechani kecha demay bolakayni izlashdi. Biroq yomg'irlardan keyin Sunja daryosida suv sathi ko'tarilib, oqim kuchaygani sababli qutqaruv ishlari qiyin kechdi. Bu fojia bir-birini umuman tanimagan kishilarni birlashtirdi. Kichkina qahramon qo'shni respublikalarning xalqlari o'rtasidagi ajoyib birodarlikning sababchisi va ramziga aylandi deb ushbu voqeaga munosabat bildirdi Checheniston rahbari Ramzan Qodirov. Bu vaqtda esa odamlar Xizrni kichik qahramon deb atay boshlashdi. U 8 yoshida bo'lishiga qaramasdan kattalardek harakat qilgani, qo'rqmagani va do'stini qutqarishga intilganini aytishdi. Hatto Xizrning daryoga sakrashdan oldin do'stiga "Qani bo'l, axir biz erkakmiz, bo'la qol, uni qutqaramiz" deya aytgan gaplari ta'kidlanmoqda. Xizrning jasadi qidiruv-qutqaruv operatsiyasining 8-kuniga kelib topildi. Bolakayni so'nggi yo'lga kuzatishda minglab odamlar ishtirok etdi. Qabristonda oyoq qo'yishga ham joy qolmadi.